Bir kun quyoncha o'rmonga qarab yugurib ketayotsa, yo'lidan xaltacha chiqibdi. Xaltachani shunday ochib qarasa, ichida nasha bor ekan. Keyin yana yugurib sherni oldiga ketayotsa, yo'lda quyon nima, qarg'acha chiqibdi. Qarg'achaga qarab, "Qarg'a, qarg'a", debdi. "Ha", desa, "Man sherni oldiga sher borib chaqirib kelay sherni, san ungacha xaltachaga qarab tur, hech kimga berma yana", debdi. Qarg'a, "Mayli, borib kelaver, man qarab turaman", debdi. Quyoncha yugurib ketibdi sherni oldiga. Qarg'a qiziqib xaltachani ochib, ichidagini cho'qilabdi, nashani. Quyoncha yugurib borsa, sher yo'q. Обратно orqaga qaytib kelib qarasa, na nasha bor ekan xaltacha, na qarg'a bor ekan. "Qarg'a, qarg'a", deb shunday osmonga qarasa, qarg'a chappa uchayotgan ekan. U hayron: "Qarg'a, qarg'a, nasha qani?" desa, "Nasha xuyna, quyoncha, yer qani?" deyapti ekan. Likey.